Avval xabar berilganidek, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kun munosabati bilan Oliy Majlis Qonunchilik palatasida ochiq eshiklar kuni o'tkazilmoqda. Ochiq eshiklar kuni doirasida konstitutsiyaning yaratilishi tarixiga bag'ishlangan arxiv hujjatlari ko'rgazmasi tashkil etildi. Alohida e'tirof etish joizki, konstitutsiyamiz tarixiga doir arxiv hujjatlariga asoslangan bunday yirik ko'rgazma birinchi marta tashkil etildi. Ko'rgazma ikki tarixiy davrga bo'lingan. Ya'ni, birinchi bo'limdan 1992 yilda konstitutsiyaning qabul qilinishi o'z ifodasini topgan bo'lsa, ikkinchi bo'limdan yangi tahrirdagi konstitutsiyamizning yaratilish jarayonlari aks etgan. Ko'rgazmada jami 100 ga yaqin eksponat, ya'ni konstitutsiyaning yaratilish jarayonlariga oid hujjatlar